Sizlar sevib kuzatadigan raspakovka chek. Bugun kamroq narsam kelgan, lekin sizlarga shuni ham ko'rsatib bergim keldi. Bugun 3 tagina tovar kelgan. O'zimga zalga chiqish uchun narsalar zakaz qilgandim. Nima deb o'ylaysizlar? Shuncha narsam kargosi bilan qancha bo'ldi? Mayli, sizlarga oldindan aytib qo'yaman. Kargosi bilan shuncha narsam menga 300 mingga aylandi. Birinchisi albatta sport forma. Bir xil fasondagi ikkita rangli sport forma zakaz qilgandim. Birinchisi mana shunaqa seri, rasmda qanaqa bo'lsa xuddi shunaqa sifatda kelgan, ishoninglar. O'zim ataydan shortikchali zakaz qilgandim, chunki jenskiy zalga boraman. Ikkinchisi esa xuddi shu fasondagi faqat roza rangi. Men sevadigan rang. Bu ham juda ham nejniy bo'lib kelgan. Rasmda qanaqa bo'lsa, hayotda ham xuddi shunaqa. Tepada ataydan sizlarga rasmlarni ham qoldirib ketyapman. Bilasizlar, men zakaz pro kursimda bitta emas, ikkita emas, 7 ta davlatdan o'zini narxida birinchi qo'l bu arzon va sifatli xuddi shunaqa tovarlarni zakaz qilishni o'rgataman. Bular Xitoy, Koreya, Amerika, Turkiya, Germaniya, Angliya va Malayziya davlatlari. Va aytgancha oxirida shunaqa o'zimga sport forma ham zakaz qilgandim. Kiyimimga mos kelgan, shunaqa ham chiroyli. Nima deb o'ylaysizlar? O'zimizda shu 3 ta narsani O'zbekistonda 300 mingga olib bilarmidinglar? Menimcha yo'q. Chunki xuddi shunaqa sport sumkalarni o'zi 250 ming, 300 ming sotilyapti. Siz ham chet davlatlardan o'zini narxida xuddi shunaqa sifatli tovarlar olib keltirishni xohlasangiz, zakaz pro kursimga taklif qilaman. Hozirgi vaqtda juda ham katta chegirma bilan kursi 150 ming so'mga xarid qilishingiz mumkin. Zakaz pro so'zini lichkadan yozing va men sizga to'liq ma'lumot beraman.